Hamaga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar uchun Namangan avtomashina bozoridan Gentra, Cobalt, Nexus 3, Lacetti avtomobillarimizning video sumkasini qildik. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraverasizlar. Hozir mana bozor ham ancha tugadi, sumkani qilib sekin qaytyapmiz. Agarda do'stlar sizlarda ham mabodo sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, mana tepadagi raqamga murojaat qilinglar, reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik obunachilarimiz reklama qildirish sotishyapti. Uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Telegram kanal ham ochganmiz. Telegram kanalimiz Oybek uz pastki chiziqcha avto e'lon tela. Telegram kanalimiz ham chiqib turadi. Shunga ham obuna bo'lsangizlar, mana shu bozorga chiqmayotgan avtomobillarimizni Telegram kanalimizda ham kuzatib borishingizlar mumkin. Mana bozor qaylar уже tugadi. Sekin syomkalar tugatib qaytyapmiz. Hop, sizlar uchun do'stlar, yuk mashinalarimiz video sumkasini qildik. Lavolardan oldik, changallardan oldik. Pastda o'sha Gentra, Cobalt hammasini video roliklari bir maketi chiqib boradi. Albatta kanalga bemalol obuna bo'lib, videolarimizga like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Ketdik videolarni boshlaymiz. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pastda Gentramiz. Hop, yurgani 130. 130 ming yo'l yurdi. Kraskasichi? Ha, mana burchakda? Ha, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Xo'p, yaxshi. Qolgan joylar radnoy aka. To'liq qolgan joy radnoy, mana balonlari, diskalarimiz ko'rishingiz mumkin. Oh, tonirovkalargacha qo'yibdi mana, ko'ringlarchi. Avtomat korobka, monitorlarimizgacha bor. Tepada luklarimiz ham bor o'rtoqlar mana. Bir qator ko'rib olishingiz mumkin. Mana sidina podagrev hamma yo'q mavjud avtomobilimizda. Oldida tonirovkalar ham bor ekan, hozir ruxsatini so'raymiz. Optra fara qo'yib qo'yibdi, video registratorlarimiz, zadni kameralarimiz bor. Xo'sh. Mana salonlar ham bir qator ko'rib olasizlar. Yaxshi holatda aka, oldi tonirovkaga ruxsat bormi? Bor. Bor. Ruxsatlari bor. Xo'p. Bo'ldi. Nech pul so'rayapsiz aka bunga narx? 13 ming kam bor deyapti aka. 13 ming? Kami bor. Bildingiz aka? Ha? Bildingiz. Ya hali baho qilmaymiz. Bog'imni bo'sha qilmadi baho. Qancha beramiz aka narx puli borlarga? Bittada sanashga. Kelishamiz-da, telefon qilaveradi. Kelishamiz. 13 ming kam bor deyapsiz. Qancha bir? 12 atrofida bitadimi? Hujjatdan muammosi yo'q. Yo'q, hujjatdan. Qadoylar ham yaxshi. Qadoy, karobka, motor sohasida muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Olgan ustozga borib kechirtiraveradi. Xo'p, bo'ldi. Yurishtirishi yumshoq. Faqat naqdmaki yo bo'lib berish varianti ajdinaga ham kelishaveramizmi? Ajdin emas, kredit qilib beriladi. Bankka? Ha, bank qilib beriladi. Bank qilib beriladi. Mabodo barterchi ehtiyot boshqa boshlanadi. Barter ham bo'ladi. Damas bo'lsa, Damasga barter hammas bo'lsa. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana yangiroq Damasingiz bo'lsa, mana barter ham qilib beraveramiz deyapti. Telefon raqami 94lik. 94lik. 552. 552. Hozirgi ilojim yo'q. 98 98 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. O'zingiz nomingizda. O'zingiz nomingizda. Bu haliga foydalanishmasa. Yo'q, yo'q, yo'q. Dehqonchilik. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xudo xolasa telefon qilishadi. Xo'p, ketdik endi o'rtoqlar, mana bu tomonda Cobalt'larimiz, Gentra'larimiz ham narxlari. Aka, sizlardami bu? Sizlardami? Ko'rsak bo'ladimi? Bo'pti. Yo'q aslida. Qaran, telefon olsa befoyda. Albatta, gapdi. Gentra kimdan, sizlardami aka? Ko'rsak bo'ladimi? Necha ekan edi buni? 15. Ha, 2015-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Gentra avtomobilimiz. Xo'p. Qancha yurdi aka bu? Yurgani qancha? 181. Kraskasi? Kraska toza ketmas. Ha, qayerda? Orqa sakochi. Aha. Bo'ldi, gazlari bor ekan-a? Metan, 100talik temirmi? Temir. Temir, ha? Xo'p, balonlari, mana salonlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Avtomobilimiz mana salon qismlari. Xo'sh, mana orqalari, chexollarimiz. Xo'p, orqa tonirovkalar bo'pti. Faralarimiz o'ziniki ekan-a. Ash zadni kameramiz ham bor. Ustalik tebir, ha? Damkrat kluch hamma yoq bor. Zapaska tushmagan. Tushmagan hali. Xo'p, bo'ldi. Hujjatlari yaxshi aka?
Yurtumuzdan. Neç pul deyapsiz aka buni? 9.5 ming. 9.5 ming. Kami bor a? Qancha atrofida qilib beramiz aka? Naq puli bor ularga. 9.100. 9.100. To'ppa-to'g'ri qilsak bo'lmaydi. Barakasiga o'tib beramiz a. Faqat naq. Yetmay qolganigacha. 1 dollar bo'lsa, biror ekdi. 1000 dollar yetmay qolganiga biror yo'l qo'yib beramiz a. Barter chek deyot aka. Barter yo'q a. İlacı bilsin, nâh bulsa yakış. Bu, telefon rakamıyız? 50'li. 50 kodu bulan? 104. 26-30. 26-30 ha? Oldu da, şu nömerlerge bana müracaat kılı olasılar. Yani kogan kem çalasından kemizden gelişip alışıyla mümkün bana. Centra 2015. Hake bazartı bilsin, selamat olayım. Hop, gittik en nöbette avtomobillerimiz götü buluramız. Centra kimden eken? Sladam eken? Bu şey bulur adam mıydı? Top. Bu şey akı? Ne çiyle? 18 ortalığı. Neksi 3 soru oygan abone açılardınız bu sefer. Bu ne emir katar kuru ile açı? Kaç yurt akı? 145 mi? 145 mi? Ha? Kraskası? Ha. Maşeri hızlı pet ne var halası? Mono no. Kaput tuz da. Bu oldu. Motorunu bir takı kurup koyalık. Akı. Hop. Kogan cüller rad mı akı? Hoş. Mana motorlar kurşuyla mümkün otolu. Motorda benimce hala açılmayken ha motorlar ha? Hop. Yaş. Gazları yan bu. Kubul diski otolar. Diskiler kubu bu işte bana göreyle salonlarını yan. Bitti baha biriyle. Neksi 3 soru kombinasyonlarım. Bitti göreyle bana. Oh. Monitorlar koşuptu. Çekolları, kovrikleri bana. Orkutu kuruşuyla mümkün. Bagajını hem açıp kuramız. Kres balonlar yengiyken leki. Hop. Gazımız. İşte ki bu gazı. 65 tam mı? Ya 90 tam mı şu? Ha 90 tane. Ha. 90 tane mi? Hop. Benimki dam kere kuruş hamaya bulsa gerek ha? Hamaya bu. Hop bu oldu. Aki ne iş bildi yapız bunu? 8300? Ha, zaten kameralarımız geçe bu. Bazar kılıçtı mı bunu? Ha. Ne iş bir kılıçtı? 7700 dolar. Aha bir işte. Vermeziz. Çok olsa veremez mi? Nak oldu mu? 77 kılıyor değil mi? Nak da. Demek çok olsa veremez. Müceliğe yakın mı? Fakat nak da. Böyle bir iş variant bank. Yok banka satmıyoruz. Nak da. Fakat nak. Bol. Hücretlerde muamması yok. Telefon rakamımız 93'lük 264 32 53 rakamıge dostlar alakage çukurasılar çak olsa biramız ha mücelge yakın ha? Bol. Kur ile dostlar bana kogan kemçelersin kelip görüp minip yuahtırıp alışıverdi ki. Oldu. Pazarcı besin selamat bulayım. Sağ olun. Kitti kendi dostlarla nöbette gel tamam bilmemiz götürüp boru uğramız. Kana gittik. Kobol kim sıladamaz mı bu? Sıdam eke? Bu çe sıdam. Neçi bu nekili? 20. Kursa gülü ramakın. Hop 20 orta olan. Nöbetteki neksi 3. Kaç yurdaki? 97 mi? Hop kraskası? Orka kapotta petno var. Orka kapotta petno var halas ha? Qolganjoylar radnoy turibdi o'rtoqlar mana. Bir qator ko'ringlarchi, gazlargacha o'rnatib qo'yibdi, tayyor ekan. Xo'p, konditsionerimiz bor, habisorimizlarimiz bor o'rtoqlar. Mana. Balonlari mana ko'rishingiz mumkin. Salonlarni ham bir qator mana ko'rsatib qo'yamiz. Salonlar. Xo'p. Gaz nechtalik aka? 90 talik tebir. Mana o'rtoqlar gazlarni bir qator ko'rishingiz mumkin. 90 talik mana temir gazlarimizgacha bor. Xo'p. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz aka? 9200 kelishdi bera. 9200 kami bor. Kami bor. Bozor qilishdim aka. Turishibdi. Nech pulga kirdi sir bo'lmasa aka? Kelishdir beramiz o'zlar. 8.5 atrofida bitadimi? Tepada. Bol. 8.5 qo'ssa beramiz. Bol. Hujjatlari joyda aka. Muammosi yo'q. Bo'ldi o'tolim. Mana hujjatda muammo kamchilik yo'q. Telefon raqamingiz?
94'lik. 150. 54 50. Şu nömerlerge dostlar bana müracaat kılırsınızlar bana. Hop yaxşı. Aka bozarız bilsin. Salamat bo'ling. Hop ketdik endi o'rtoqlar mana bu tomonda. Navbatdagi avtomobillarimiz, Nexia 1, Nexia 2larimizni video qilganmiz o'rtoqlar. Uni addenni video qildik. Qiziqqanlar bo'lsa o'tib ko'rishinglar mumkin. Bu tomonda Cobalt'larimizni ko'ramiz. Bu Cobalt kimdan ekan sizlardanmi aka? Cobalt. Sizlardan emasmi? Qani buni egalar? Tak egalari. Dam olish yerchi chiqiladi. Xo'p, mana shu pastga ham bitta tushib ko'raylikchi. Ha? Mana shu pastga ham bitta ko'rib chiqaylik. Lacetti Gentra Cobalt hammasidan chiqibdi mana. Oh, mana shu Cobalt ham ko'raylik. Kimdan ekan akalar buni? Sizlardan emasmi? Cobalt. Sizlardan mi aka? Qay ketdi ekan egalar? Bu chi, Lacetti'danmi? Ko'rsak bo'laveradimi? Necha yil aka buni? 2012. Xo'p, o'rtoqlar, Lacetti so'ragan bilan sizlarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan mana Lacetti'larimizni ko'rsatib o'tamiz. Kraskalari qanaqa aka? Qattiq udar kaltak yo'q, ha? Yo'q, udar kaltak yo'q. Xo'p, necha foiz deymiz endi bu? Kraskasi. 15 foiz. 15 foizcha kraskasi bor. Xo'p, yurgani 360 ming, halol. 360 ming. Motorda rasvodlar yo'qmi aka? Gazlari bor, ha? Gaz bor. Ustida temir balon. Temir balon. Konditsioner ham bormi? Konditsioner bor. Konditsioner bor, ha? Konditsioner, pechka. Pechka, xo'p, bo'ldi. Salonlarni bir qator ko'rsatib qo'y. Balonlarimiz hozircha yutursak bo'laveradi o'rtoqda. Mana salon holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimizni gaz nechta? 3 talikmi? 3 talik gaz. Temir bo'ladi. 3 talik o'rtoqlar temir gazlarigacha bor. Ochib ko'rmay qo'ya qoldik. Nech pul deyapsiz aka buni? 8200 kam bo'ladi. 8200 kami bor. Kami bor. Lekin bitamiz jar yuzim mavomizda. Moza qilishdimi aka? Nech pulga kirdi? 7300 qilishdi, berilmaydi. 7300 ga berilmadi. Berilmaydi. Qo'shsa beramiz. Berilmaydi. 7.5 ga bo'ladimi aka? Naqqa. Naqqa berilmaydi. Beriladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 93 lik. 265. 63. 13 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqorasizlar. 2012 yurgani 330 mingmidi? 360 ming. Ha, 363 ming yo'l yurgan Lacetti avtomobilimiz. Ma'qul kelsa do'stlar mana aloqaga chiqorasizlar. Tayyor. Hadoylar ham yaxshi. Bo'ldi. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Aka Cobalt sizdanmi bu? Ko'rsak bo'laveradimi? Necha yil aka? 20 aka. 20? Ha. O'rtoqlar mana. 20 o'rtoqlar avtomat Cobalt so'ragan bu narsalarimiz bo'lsa mana bir qator ko'ringlarchi. Xo'p. 100 ming yo'l yurgan. Kraskasi? Toza. Toza. Ana bu bo'lsa. Rehtovka joyti bor. Xo'p. Kraskasi toza. Qayda u rehtovkasi? Ha, qani mashin. Ha, bo'ldi mana edi yengil. Mana shu yerda ozgina rehtovkasi bor ekan, do'stlar, qolgan joylari radno. 100 ming yo'l yurgan mana avtomat korobka. Ko'ringlarchi. Xo'p, narxini bilaylikchi. Aka, narxi nechta pul buni? 12 ming. Kam bor, ha? Kam bor. Xo'p, qancha qilib beramiz aka buni? Kelishtirib beramiz aka. 11 ga bilan? Nafuzi yo'q. 11 ga qo'shamiz. 11 bilan 11 yarim arasi bitiladimi? Bitqizamiz, xudo xolisa. Faqat naqdmi? Naqd ketmagan, bankga berib yuboramiz. Ketmaganiga bankga qilib yuboramiz. Misol uchun bir 7000, 8000 puli borgachi. 10-15 kun kutib ham turaveramiz. Hech bo'lmasa bir oy deylik. Bir oy. Bir oy, ha? Bo'ldi. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q. Yo'q, o'zimiz nomimizda. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 94 lik. 94 kodi bilan 153 153 5 62. 65 62 nomerga do'stlar, mana aloqaga chiqorasizlar. Mana Cobalt so'ragan bilan sizlarimiz bo'lsa, aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik. Tak, tak, do'stlar, mana bu tomonda navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boraveramiz.
yerdan. Tak. Ravon ham bor ekan. Buni ham ko'raylikmi? Kobalt. Shundan ekan, shakadan shu. Aka, hormang sizlarmi? Ko'rsa bo'laveradimi? Bemalol aka. Nechi ekaningizlar? 21 aka. 21. Xo'p, qancha yurdi aka bu? 74 ming yurib qolgan aka. 74 ming? Kraskasi? Kraska toza, bitta ikkita petnalar. 21. Aha. Xo'p. 74 ming yurib qolgan. 74 ming yo'l yurgan o'rtoqlar 21 mana. Qator ko'rishinglar mumkin avtomobilimizni. Motor qismlari. Xo'sh, balonlari. Ko'ringlar, diskalari. Xo'p, oldi tonirovkalarigacha bo'lgan ekan. Uf, mana tayyor. Avtomat korobka do'stlar. Bir qator ko'rishinglar mumkin. Mana. Xo'sh. Hali gaz ham qo'yilmagan aka. Yo'q, yo'q, benzinda yurgan. Benzinda yurgan. Hali gaz yaqinlashmagan. Qancha deysiz? 11800. 11800 kami bor. Ha, kami bor, kami. Ha? Bozor bo'lmadi hali. Yo'q, bo'ldi, baho bo'ldi. Qancha? Oldin kesib qo'ymaylik, endi aytib bo'lmasa-kan bu o'sha bir ishdan. Ha, ha. Biz ham o'lib sotaramiz. Foydalanishmas, aka. O'sha chiqib. Bo'ldi. Pul bo'shatishga deyapti o'rtoqlar. 11800 kami bor, faqat naqd mi aka? Ha, naqd. Pul berish variantlar? Yo'q, pul zo'rda o'shani. Bo'lmasa shu bo'ldi. Otamiz dadamlarga qolaveradi. Aka, bu tonirovka sigir sotib bora? Ha, bir 2 oy, 3 oy ruxsat qolgan. Sotib bor hozir. 28 pullar bor. Aha. Bo'ldi. Hujjati hamma yog'i joyida. To'tala balonimiz ham benzinda yurgan. Xo'p, yaxshi. Telefon raqamingiz? 88lik 245 50.00 ha? Shu nomerlarga do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasiz. 11800 chekan bor. Ha, kamaytirib beramiz. Bu. Aka, bozorsiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p, do'stlar, ketdik navbatdagi. Aka, sizdami Spark? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechi ekan edi? 2018, ha? Qancha yurdi? 170 ming yo'l yurgan. Kraskasi? Kraskasi yo'q. Toza. Ha? O'rtoqlar, kraskasi toza deyapti. Motor qanaqa? Motor yaxshi. Qanaqa, kichik motormi, katta motormi, bitta ko'rib qo'ylik. Balonlari do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin. Zavod. Yo'q, ochilmadi. Yilimichi buni. Ha, parol bormi aka? Mana o'rtoqlar, motorlarni ko'rishinglar mumkin. Abis konditsioner ham bor, ha? Bor. Hamma yoq bor ekan o'rtoqlar. Xo'sh. Gazi ham bormi? Gaz, hali gazi yo'q, ha? Benzinda. Xo'p, bo'ldi. Mana salonni bir qator mana qisqacha ko'rsatib qo'yay do'stlar, mana. Salon holatlarimiz ham. Yaxshi holatda turibdi mana. Xo'p. Aka, nechi pul deyapmiz buni? 7800 kami bor, ha? Ha, hozir kami. Xo'p. 7 atrofida bitadimi aka, narx puli borga? Sal o'njal yaqinroq, xo'sh. Bo'ldi. 7. Qo'ssa beramiz, ha? Hujjatlardan muammosi yo'q. Faqat narx. Bo'lib berish variant bank. Yo'q. Yo'q, ha? Bo'ldi. O'rtoqlar, faqat narx puli borlar aloqaga chiqasizlar. Ma'qul kelsa, telefon raqamingiz? 97 kodi bilan 270 0026 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozorni bilsin, salomat bo'ling. Xudo xolasa telefon qilasiz. Xo'p. Oybek o'z aka. Aha. Xo'p aka. Bu Cobalt tiladan? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechi ekan yillar? 13 o'rtoqlar, navbatdagi Cobalt avtomobilimiz. Nechinchi pozitsiya bu? 3-chi pozitsiya. 3, ha? Xo'p, bo'ldi. Qancha yurdi aka bu? 222. 222 ming yo'l yuribdi o'rtoqlar. Mana motor qismlari, kraskasi qanaqa? Toza. Toza. U ana toza ekan o'rtoqlar. Bir qator buni ham ko'ringlarchi. Xo'p, avtomobilimiz mana salon qismlari ko'rishinglar mumkin. Avtomobilimizni mana salon holatlari orqasini ham bitta ko'rsatdik. Gazlar bor. Ustalim aka bu? 90-talik, ha? 90-talik temir gazlarigacha bor. Kraskasi toza deyapti mana, ko'ringlarchi. Xo'p, menimcha mana shu yerda ozgina. Nimaga bunaqa?
Karnınızı da az günü alakası bırak ya maki? Ha, alık kraska kılıç kere abi. Haa. Alık ebege tigen şikile kraska. Bakır geç Hop, bu oldu. Hiç bildi yapı zaten. 9000. 9000? Kemi var? Kemi var. Bazar kılıçtın bunu? Bazar kılıçtın. Hiç bilgi kırdı, kesir bu musa? Hop. Fakat ne? Pulu bir iş veren? Yok. Bank? Yok ha? Bu oldu. Fakat nakd pul varla alaka çıkarken sizler ortala şimdi o rakamınız ne için? 90'lik. 90'lik. 550 tur. 80-62. 80-62. Obunachilardan sizlar yengilatib berasizlar aka, ha? Bo'ldi, do'stlar. Mana ma'qul kelsa aloqa. Chiqurasizlar. Sizga bozorni bersin, salomat bo'linglar. Ha. Ketdik endi navbatdagi avtomobillarimizga o'tib olamiz. Sizdan aka bu? Ko'rsak bo'laradimi? Necha yil buni? Yili? Yili 2014. 2014. Qancha yurdi? 211.000 2014 kraskasi. Mana kir oldi. Qolgan joyi radnoy. Xo'p, bo'ldi. Mana o'rtoqlar, salon motorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Gazlargacha o'rnatib qo'yishibdi, tayyor ekan. Mana shunda kraskasi bor deyshyapti. Qolgan joylar radnoy. Mana salon holatlarini bir qator ko'rishingiz mumkin salonlarda. Tak. Mana panelovkalar qilib qo'yibdi orqalarini. Mana orqa tomonda umumiy ko'rinishi. Qani rektovkalar yo'qmi-kan bir qator ko'rib qo'yilikcha. Mana shu yerda ozgina ko'zim tushdi ozgina mana shu yerdan. Xo'p, qolgan joylari menimcha yaxshi. Gaz nechta? 90 talimi aka? 90 tali aka. Aha. Nech pul narxi deyapsiz? Bu 9000 tushib beramiz. 9000? Kometr beramiz. Aha. Bozor bo'lmadi hali? Yo'q, hali so'ragani yo'q. Xo'p. Faqat narx. Pul berish variant, bank, barter. Yo'q-a? Bo'ldi, to'la. Faqat narx puli borlar aloqaga chiqsa qancha bir 8.5 atrofida bitadimi? Bitiramiz, ha. Bitadi, mavod yetmay qolganigacha. 1-2 oyga yo'l qo'yib beraverasizmi? 2 oy emas, rosa bo'lsa 20 kun, 1 oy yo'l qo'yib. Uzoqi 1 oy, ha. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 77-lik. 77 kodi bilan 008 008 445. 44-45 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqurasizlar. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik. Do'stlar, biz navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boraveramiz. Tak. Sizlardami ko'p bo'ldi? Ha, ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladimi aka ko'rsak? Necha yilgan yili? 23. Ha? Kraska toza bo'lsa kerak. Petno bor, kichkina bo'lsa chulqarishdan. Xo'p, bo'ldi. Qancha yurdi aka? 18000. 18000 yo'l yuribdi o'rtoqlar mana. Ko'ringlar-chi, 23 so'ragan obunachilarimizga. Xo'sh, mana motorni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Qayga edi mana shu qo'lim sig'maydi. Ana. Xo'p, gazlari bor ekan-a? Gazlar o'rnatib qo'yishdi. Nechta? 90 tami 100 tami? 100 talik temir gazlargacha bor. Xo'p, diskida balonlarimiz, salonlarni bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Avtomat korobka bu 3-chi fasl ekan-da. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, aka nech pul deyapmiz buni? Narxi? Buni 2300 ga beramiz. Oxiri. Bo'ldi, o'rtoqlar 12300 narx sanaganga beramiz. Yo, variant barter, banki ham bor miloji? Bank yo'q. Variantga 7-8000 puli borga. 7000-8000 puli borga kelishib beramiz-da. Qancha oygacha? Necha oygacha yo'l qo'yib beramiz? 4 oy, 5 oy. 4 oy boshiga iloji bor ekan o'rtoqlar mana 7000-8000 puli borlar bo'lsa aloqaga chiqarasiz telefon raqam. 93lik. 93lik. 927. 927. 88-78. 88-78 raqamiga mana aloqaga chiqarasizlar o'rtoqlar. Bu ham sizdanmi ekan? Nexus 3. Nechchi bu nilar? 17. 2017 yılda ishlab chiqargan Nexia 3. Xo'p, qancha yurgan? 250 atrofida. 250. Kraskasi? 30% bor. 30% qattiq udar kaltagi yo'q-a? Yo'q. Xo'p, bo'ldi. Buni mana shu motorni ochib beraymiz, bitta ko'rsatib qo'yaylik. Ha, yurmagan. Bo'ldi. Xo'p, bo'ldi. Balonlari, diskalarimiz o'rtoqlar.
salonları mesela yengil elgisi var eken de rehtofkası var eken ortağıla hop kantineler geçe bağım bunda kantiner var rul gidirelik ortağıla bana salonları gezgen var mı? Var var iştelik 80 talik temir gezleri var ha? Temir ha. Hop. Yenge balonlar hop koşuptu. Hiç bildiğimiz aka bunun narxini. Buluş 7200 ga beramiz. Oxiri taqilgan. Ha, buluşini aytganmiz. Bo'ldi, o'rtoqlar. Oxiri taqilgani 7200 bo'lsa, beraveramiz. Hujjatlari joyda aka? Ha, joy. Nexi 2 ni puli, to'g'ri. 7200 oxiri taqilgani bo'lsa, do'stlar, mana telefon raqamni bitta qaytarib yuboraylik. 93'lük 927 88-78 rakamı dostum bana alakalı çık orasılar oldu hake pazarız besin salamat böyle hoş gittik otalım ana tamamında nöbette avtomobillerimiz gittik uğramız kobalt sizden ben hake kursayı bulur adı mı? Oy bir güz YouTube'da niçiken yine? Yine 19 19 kaç yurda? 83 bin, 19, 83 bin yol yürüyen ortalığı nöbetteki kobalt avtomobiliniz. Kraskası? İkinci payısı kraskası yok. İkinci payısı? Pakaleyine gezi bağlı. Aha, pakaleyine ortalığı bana gezilere geçe kopu uçtu bana. Kuruşuyla mümkün. Bana, teyyor. Hop, bu oldu. Hadi öyle arayayım yakşı. Yakşı ortalığı. Hop, bana balonlu arayayım yakşı iken ortalığı. Kraskası düşmeyin ya. Gezi niştelik? Gezi, 90 talik temir ha? Ortala 90 talik temir gazlari geçe bor. Hop, kraskası menimcha yaxshi. Rektovka algilar yok. Orqa tandirovka bo'pti ortala. Hop, yaxshi. Mana. Hop. Mana shu gazini ham ko'rsatib-qo'y. Mana ortala 90 talik temir zapaskalarimiz hamma ham bor ha? Zapaska tushmagan. Hali tushmagan zapaskalarimiz. Mana. Demokrat kuruç hemen ya bu. Hop buldu. Hiç bildi yapı zaten bunu. 11 bin götü veremez. Kim bu? 11 bin götü veremez. Bitti paçkayı buladı mı? Şimdi ne hakkı? Hazırın koşulsa buladı. Koşamız ha? Buldu. Ortalar şu bitti paçkayı çek koşsa veremez. Mücele yakın mı? Daha az yapacağım. Gelişeceğim. Fakat ne? Bunu bir iş var yani bank. Yok padilen yine o gelmedi. Ha. Tereçili. Bu oldu. Şunu öyle. Ortalar şu bir de paçak geçecek kosteyle bir an. Bir de meşette petnası bırakın ha? Bir de meşette petnası var. Taş dikken. Ha. Taş dikken ki ortalar kereske koş geneken. Bol telefon rakamınız neçi? 90 şu. 90. 3'lük 927. 80. 80. Bu oldu. Şu numaraları dostlar bana alakalı. Çık orasılar makul kiyse. Ama ki bazı ağzı besin, salamat bulun. Hop, Centra sizden mi ki? Sizden mi? Kimden ki sizden mi bu? Centra? Kursa bulur orada mı? Ne çiğken yine? Hop, bu oldu. 22 orta olan bana Centra. Hop, oran yedin sonra gen abonacılarım dursun. Bana kuruş ile. Bumkut. Bana. Duruşunu karayla. Hop, hake kaç yürgen bu? 35 bin. 35 bin? Oo, kaç yürmem de. Mana. Kraskasi ham toza bo'lsa kerak. Kraskasi toza. Xo'p. Kraska 3-chi paysa diska bilan. 3-chi paysa diskalari bilan aka o'rtoqlar mana ko'rishinglar mumkin. Sizning podagriflarimiz bor. Xo'p. Yaxshi. Gazi ham bormi? Gazi bor. 100 talik? 190. 100 talik. Faizsiz full. Xo'p, bo'ladi. Mana o'rtoqlar orqa tomonda umumiy ko'rinishlari. Xo'sh, yaxshi. Nech pul deyapsiz aka buni? Narxi 12600 kelishtirib beramiz. 12600 kelishtirib beramiz. Bozor qilishdim aka. Kelishdim. Qancha? 12200. 12200 qilishdi uchun. Bermadingiz. Qancha qo'ysa beramizmi? Xo'p, demak 12 bilan 12.5 arasida bitadi aka. Bitadi, o'rtoqlar, mana ma'qul kelsa. Hujjatlardan muammosi yo'q. Bo'ldi, hujjatdan muammosi yo'q do'stlar. Telefon raqamingiz necha aka? 95'lik 018 96-65 he? Bu oldu dostlar. Şu numaralarda bana müracaat kılırsa yani kalan kemçelerine kemçelerine yüzümüz görüşüp gelişip alışıyla mümkün.